Урматуу Москва шаарындагы мекендештер, врач-стоматолог Элдияр Жапаров стоматологиялык кызматтардын төмөнкүлөрүн сунуштайт. Брекет, имплант, протез, тиш салуу, тиш алуу жана башка бардык түрлөрүн сунуштайт. Жогорку сапатта эң мыкты жана ишенимдүү кызмат көрсөтөт. Биздин дарек Метронова Слободская, улица Чаянова 18А, метродон 5 мүнөттүк жол. Байланыш телефондору +7 926 694 94 71. Эскертүү: брекет коюу арзандатуу менен 15 000 рубль. Бизде консультация жана рентген кызматтары бекер. Tortamız, tortamız, tortuyla. Yana, yana. Sizge balık gereği mi? Hamas yakında tutulgan. Eğer bundan ham yengesini almakçı bulsanız, dengiz boyuge çıkıp özengiz tutun. Tortuylar! Yana, yana! Tortuylar! Rukshi, shamollab qolasan-ku, nima qilyapsan bu yerda? Yomg'ir bilan sirlashyapman. Rosa xayol parastsanda. Bu hali hammasi emas. Hozir qo'shiq ham kuylayman. Mitti boy, çıka kol. Şunchaki bog'lab qo'ydim. Qasam ichaman, xaltadagi sutni ham men o'g'irlamadim. Tekshirib ko'rishingiz mumkin. Akoshni tanishsizmi, yoqimtoy? Bilasizmi, bugun tasodifan uning maktabning orqa tarafida yozilayotganini ko'rib qoldim. Sinfdoshlarim Ayushni yoqtirasan deb gapirib yurishibdi. Ahmoq bolalar. Ularni sira yoqtirmayman. Ular qanaqa o'yinlar o'ynashlarini bilasizmi? Voy! Buncha qo'pol bo'lmasa? Bor yo'g'i 500 rupiymi? Yana 250 rupiya qoldi. Axir unga yangi qo'shiqlar yig'aman-ku. Qo'shiq deysanmi? Juda ham sho'x ekan. Mini paniki. Shoshma. Hisob yopildi. Baliq-ku. Men baliqli karini yaxshi ko'raman. Bu kimligini aytaymi? Kim ekan? Bu Avliyo Mariya.
barcha yomonliklardan saqlaydi. Yoqdimi? Shuncha pulni nima qilasan? Dadam, tirnoq uchun bezaklar olaman. O'zimning go'zallik salonimni ochaman. Maktabimdagi katta sinfda o'qiydigan qizlar doimiy mijozlarim bo'lishadi. Sizni ham tirnoqingizni bo'yab qo'yaymi? Ayrim yigitlar ham tirnoqlarini bo'yashadi-ku. Siz bezorimisiz deyman. Odamlarning aytishicha, siz qandaydir jinoyat qilganmishsiz. Endi esa shu yerda yashirinayotgan ekansiz. Oyim ham meni ogohlantirdi. Senchi? Nima deb javob berding? Menimcha unday emassiz. Naomi, jinoyatchisan. Bu oyim. Faqat aytib qo'ymang, bo'lmasa baliqli Karimni yo'lmayman. Kechirasiz, Naomi shu yerdami? Yo'q. Lekin kimningdir ovozini eshitgandek bo'ldim. Giyohvand modda qabul qilganda shunaqa bo'ladi. Juda ham kulgili. Unda nega eshikni ochmayapsiz? Sizni ogohlantirib qo'yay. Men yolg'on gapiradiganlarni yoqtirmayman. Naomi, shu yerdaligingni bilaman. Naomi, tezroq bu yoqqa chiq. Axir sizga Naomini hadeb chaqiravermang demaganmidim? Qizim bu yerda bo'lmasa. Nega eshikni ochmayapsiz? Oching eshikni. Bu yerda emas ekan-ku. Kechiring. Qanday bo'lmasin, menga pul kerak. Söz beraman. Oyimning o'g'il bola do'sti ketishi bilan chiqib ketaman. Sizni nima deyishlarini bilasizmi? Yoqimtoy deyishadi. Meni laqabimnichi bilasizmi? Bilmaysizmi? Chiqindi. Doya ayol aytishcha oyim chiqindi xaltasini bor kuchi bilan tepgan ekan. Men qornidan tushibman. Kulgili, chiqindi. Kerakli bo'yoqlarim yo'qligi uchun unchalik ham chiroyli chiqmadi. Lekin sizga yoqadi deb o'ylayman. Qoyil, Seyshel orollariga boramizmi? Thank you.
sevgili rafiqam. Rukshida Kabir Ahlavatning ruhi shod bo'lsin. Oying raqamini aytdim senga. Oying uydami o'zi? Aytsang-chi. Gapir. Xonim, iltimos o'zingizni bosing. Bunga chidab bo'lmaydi axir. Qayerga qaramay shunaqalar to'lib ketdi. Nega baqrayasan? Ota-onang tarbiya berishmaganmi senga? A? Qizaloq javob ber. Uning sumkasini sen o'g'irladingmi? O'g'irlaganim yo'q. Shunchaki o'zimning sumkam bilan solishtirdim. Yolg'on gapiryapti. Uning hattoki sumkasi ham yo'q. Qizim, onang uydami? Otang-chi? Chuvrindi. Ota-onasi kimligini bilmasa ham kerak. Otang bormi? Shumi otang? Kechirasiz, janob. Shoshmang, sohib. Bir daqiqaga mumkinmi? Mendan jahling chiqyaptimi? Axir senga boshqa o'g'irlik qilma degandim-ku. Aslida menga pulini siz to'ling degandim. Hech qisi yo'q. Hammamiz ham bolalikda xatolar qilamiz. So'ngra xatolarimizdan xulosa chiqaramiz. Tug'ilishimiz bilanoq majburiyatlarimiz tugab qolmaydi. Uni ko'pincha yolg'iz yurganini ko'raman. Undan vaqtingizni qizg'anmang. Doim yonida bo'ling. Xuddi boshqa otalar kabi. Albatta o'ziga kelib qoladi. Qaytarib bering. Yoqimtoy. Qarzimni qaytarish uchun pulim yo'q. Lekin mana buni olishingiz mumkin. Bu men uchun qadrli. Yomonliklardan saqlaydi. Agar buni yoningizda olib yursangiz, hech kim sizni xafa qila olmaydi. Janglar qiroli. Yoqimtoy, siz meni taniganingizdan uyalasizmi? Hamma o'zini meni tanimaydigandek tutadi. Hattoki o'z sinfdoshlarim ham. Oyim ham, agar uyga keladigan yo'lni unutib qo'ysang, unda telefon raqamim va manzilimizni ham unut. Uyga qaytma degan. Mas bo'lib qolgani deysa. Ikkimiz ham o'lishimiz kerak deydi. Anavi semiz ayoldan jahlim chiqmadi. U meni shunchaki urdi xolos. Lekin siz undan ko'ra yomonroqsiz. Ammo men sizni yomon ko'ra olmayman. Agar sizni ham yomon ko'rib qolsam, unda bu dunyoda men yaxshi ko'radigan hech kim qolmaydi. Sizni yomon ko'ra olmayman. Oye! Oye, yo'q! Naomi! Naomi, qoch qizim! Bu yerdan ket, Naomi! Qoch bu yerdan! Bas qilinglar! Yo'q! Yo'q!
oy avval. Nima bo'ldi, janob? Rosa gap eshitdim. Yaxshiyamki, yechintirishgacha bormadi. Unga nima kerak ekan? Go'ani tozalamoqchi. Giyohvandlar, jinoyatchilar va noqonuniy muhojirlardan. Qolganini ham shu yerda gaplashamizmi yoki ofisdami? Yetarlicha gaplashib bo'ldik. Yaxshisi ishga kirsak. Jinoyatchilar ro'yxati juda uzun, bilasiz. Giyohvandlik deganda ko'z oldimizga mantuq keladi. Aynan u mahsulotni qabul qilib olish va kerakli odamlarga yetkazish bilan shug'ullanadi. Bu esa futbol. Mantoning chap qo'li. Kuchli bo'lsa-da biroz ahmoqroq. Mantoning asosiy biznesini aynan u yuritadi. Elvis, uni faqat biz bilamiz. U narkotik moddalarni tashqariga tarqatish uchun javobgar. Agar uni qo'ldan chiqarsak, unda o'yin tugadi deyaveringlar. Akuka Herrera. Luki va Kevin. Bu ikisini ham mantuga aloqadorligi bor. Ular asosan maxfiy topshiriqlarni bajarishadi. Siyosatchilar bilan aloqasi yaxshi. Bu esa Atil, ularning shaxsiy tansoqchisi. Ikkisini ketini aynan shu yigit tozalab yuradi. Shunchalik tozalaydiki, yoki o'kani ortidan kech qanday iz topolmaysiz. Doktor Jeyran, u Chennaida noqonuniy buyrak o'tkazish bilan shug'ullangani uchun qamoqqa olingan. U o'z ko'rsatmasida aynan mana shu akukalarni aytib o'tgandi, lekin keyin o'z ko'rsatmasini o'zgartirdi. Akuka Herreralar bu safar ham suvdan quruq chiqishdi. Viza muddatini noqonuniy uzaytirishni yoki butunlay shu yerda qolishni xohlaydigan sayyohlar yana bir jinoyatchining tuzog'iga tushishadi. Lombardga qimmatbaho buyumlarni vaqtincha topshirish yoki sotish orqali ular Goada yana bir necha kun qolishlari mumkin. Agar sayyohlar pulni qaytara olishmasa, lombard egasining o'ljasiga aylanishadi va yoki narkotik modda sotishadi yoki buyraklar. Bu esa to'daning kichik tarmog'isi. Odatda bu tarmoqda bolalar tilanchilik bilan, ayollar esa fohishalik bilan shug'ullanishadi. Ushbu tarmoqni mana bu ayol boshqaradi. Karla xola. Bu ayol bolalarni tilanchilik qilishga majburlaydi. Biz-chi, shunchaki o'tirib bunaqa xola va amaklar ro'yxatini tuzish bilan bandmiz. Biz jurnalistlar emas, maxfiy josuslarmiz. Sir, shuning uchun ham qo'l oyoqlarimiz bog'langandi. Biz odatda yoki ularni qo'lga ola olmaymiz, yoki dalillarimiz kam bo'ladi. Agar Goada tozalikni xohlasa, ishimizda shaffoflikni ta'minlab berishlari va qo'limiz kalta bo'lmasligi zarur. Shunday bo'ldi deb hisoblayveringlar. Keyingi konferensiya ushbu to'dani qo'lga olganimizdan keyingina o'tkazilishi kerak. Bir oy vaqt bering. Bor yo'g'i bir oy. Eshitaman, Francis. Futbol boshlanish arafasida o'yindamisizlar? 2 daqiqa. Tushundim, sog'. Xayrli tong. O'yin boshlandi. Futbol keldi. Sir, bosqinchilik boshlanishini kutamizmi? Nima qo'rqyapsanmi? Biz axir naqd bir oy tayyorlandik. Futbolni qo'yib yubormaymiz. Tushunarlimi? Alo? Buyurtmani olib ket. Tushundim. Alo. Afitsan choy chaqani oldi. O'zingiz boravering. Ha, janob. Mayli. Kimligimni bilmaysizlarmi? Yo'q. Pike. Kelasi safar eslab qol. Nari turlaring. Alo? Ha, mahsulot menda. Birozdan so'ng yetkazaman. Sir, futbol ketyapti. Lekin ofitsiant hali chiqmadi-ku. U ketmoqchi dedim-ku. Axir o'zing ofitsiant sumkani olganini ko'rding-ku. Sir, kutishga vaqtimiz yo'q. Agar uni qo'ldan chiqarsak, o'yin tugaydi. Sir, tezroq ayting, nima qilay? Uni biroz chalg'it. Senga ko'rsatib qo'yaman. Qo'y, buni qo'yib yubormanglar. Qattiq ushlanglar. Qochmasin. Uringlar uni. Oy, Karkidon. Tazirini yedingmi?
Ming lanat. Qochibdi. Bir oylik tayyorgarligimiz zoy ketdi. Ming lanat. Jin ursin. Jahlingizni jilovlang. Futbolni do'pposlaymiz. Tovar qayerdaligini o'zi aytadi. Qoyil! Qoyil! Mana bunday. Koptokni yuqoridan pastga qaratib urish kerak. Aks holda koptok uchib ketadi. Xudo haqqi, hech narsani eslolmayapman. Zarbadan odam o'lishi ham mumkin, shuning uchun himoya shlemini kiyishim shart. Mana senga shlem. Kiyishing shart edi. Mana senga. Nega asabiylashib ketdi? Aslida men asabiylashishim kerak emasmi? Uni deb kattagini dars oldim. Qushiga kelsa uqtirib qo'y. Shu kungacha Goada menga qarshilik qiladigan odam topilmagan. Hazrati oliylari deb ma'ruza o'qishlarini eshitish yoqdimi? Mantu bilan gaplashishim kerak. Endi u ham oliy sudning hukmini eshitib ko'rsin. Bundan keyin uch qolmaydi. Bu yerdan to'g'ri qamoqqa ketadi. Qamoqdan esa to'g'ri narigi dunyoga ravona bo'ladi. Unga shu gapni yetkaz. Butun boshli mahsulotni boy berding. Nimani o'ylaganding? Mantu mahsulotni topish uchun Sherlock Holmesni yuboradi deb o'yladingmi, ha? Ey, boshqa qo'lqop olib kel. Buni sirasvo bo'ldi. Shunchalik ham omadsiz bo'lamanmi, ya? Kevin. Shunchaki gol urishdimi? Ha? Mantu. Yigitlar hamma yoqni qidirishyapti. Albatta topamiz. Mantu, yigitlar hamma yoqni qidirishyapti. Mantu, albatta topamiz emish. Ey, menga qara Kevin. Hindistonda 10 millionga yaqin aholi marixuana chekadi. Metafetaminlarni ham bozor chaqqon. 1 millionta odam esa geroin va jigarrang shakar iste'mol qiladi. Bu hukumat ko'rsatkichi. Bu hozircha 4 milliondan ortiq aholi narkotik moddalar qabul qiladi degani. Endi bir o'ylab ko'r. Shunday katta bozorda qanday qilib mahsulotni qo'ldan boy berding, ha? Sen xaltalarni tarqatish bilan shug'ullanasan. 3 kun. 3 kundan so'ng ruslarni kiritishni to'xtataman. O'sha kungacha sen mahsulotimni topib kelasan. Aks holda seni ham, ukangni ham buyraklaringizni sug'urib olaman. Va sotib yuboraman. Kel bosh. Tezroq bo'l. Geroinni qayerga yashirding? Qayerga yashirding deyapman. Geroin qani? Ha, geroin qani? Aqldan ozdingmi? Sendan so'rayapman. Geroin qayerda? Javob ber. Ishni bir o'zim bitirdim. U seni ulushning yarmini olmoqchimi deng? O'lging kelyaptimi seni? Ahmoqlik qilma. Kimlar bilan o'ralashib qolganimizni tushunmayapsan? Kimning mahsulotini o'g'irlaganimizni bilasanmi? Bizga bir narsa kerak. Tenta, kiyimlarimizni ko'rmayapsanmi? Seningcha qissa o'rga o'xshaymizmi? Ketinglar.
Eshitaman. Og'a, quloq soling. Bizda kichkinagina muammo chiqdi. Sen kimsan o'zi? Manzilda adashding. Jimgina jo'nab qoldi. Lekin og'ayni, men keta olmayman. Anna kecha senga kamera yashiringan sumkani beribdi. O'sha sumkasiz hech qayerga keta olmaymiz. Foiz bir kundan 15 kungacha 5,5 ming bo'ladi. Kim haqini to'lasa qoldirilgan omonatni olib ketishi mumkin. Shunaqami? Agar biz qoidalarga bo'ysunmasak nima qilamiz? Nima bo'ladi? Qani turcha. O'zing gaplash. Jim turma. Oyi, bo'la qol. Oyi. Bo'la qol. Naomi. Naomi. Oyi. Hay. Bizda almashtirish mumkin bo'lgan omonat bor. Yoqimtoy. Lekin agar bu ikkisi ham sen bilan vidolashishini xohlasa unda boshqa gap. Bo'pti. Ya'ni og'u furush qo'shningiz va uning farzandini o'g'irlab ketdimi? Ha. Lekin u yaqiningiz emas, bor yo'g'i qo'shningiz-ku. Mayli, yaqin atrofdagi navbatchi jamoani yuboraman. Manzilni ayting. Alo. Alo. Manzilni aytmaysizmi? Agar o'yin qilib qo'ng'iroq qilgan bo'lsangiz, ko'chakni qo'ying. Alo. Alo. O'zingchi bosqinchiman deb kekkaysan. Bittagina yigitni yepla olmading-ku? Og'a, uni o'z ko'zingiz bilan ko'rganingizda edi. U xuddi yashinga o'xshardi. Juda tez harakat qildi. Futbolni miyasidan 2 marta darcha ochganimda ham kiprik qoqmadi. Sen 2 marta otsang ham kiprik qoqmadimi? Nima bo'pti? Bu yaxshi-ku. U bizga kerak. Ularga tegma. Aytganingni qilaman. Ertaga ertalabdan bir narsani yetkazish lozim. Mashina raqami KA5JK2309. Yangi pochtamiz sizga yoqdimi?
qoldi qutichani och va sport zalga bor. Video Construction ko'chasiga bor. U yerdan 10-qavatga ko'tarilsang, bir uyni ko'rasan. U yerdan mantuni so'ra. Xaltani faqatgina uning qo'liga berasan. Keyin esa telefonni o'chirib, sindirib tashlaysan. Naomi va Anna-chi? Kechki 9:00 da olib ketasan. Bo'ladimi? Qanaqasi xolajon? Sher hech qachon o't yemaydi. Nega ozgina go'sht bermaysiz? Haligi tovuq go'shtimi yoki baliqmi? Agar go'sht yoki baliq yemoqchi bo'lsang, maoshimni ko'tarib ber. Doim mendan go'sht so'raysan, a? Bir martagina so'rab boshim baloga qoldimi? He. Bu yana kim bo'ldi ekan? Ha. Ha. Eshitaman. Добро пожадо, подаробот. Йок, добро пожаловать день. Бунча кейін. Е, келі қал, келі қал. Даро падала вит. Пожаловать. Джимбол. Әліге, пожал үсті сәт. Тор айтым ма? Мархамат, отыр. Отыр. Брозин келді ма? Хаман ту. Ох. Ruslar juda jasur bo'ladi-da. Hoy rus. Lekin sen rusga o'xshamaysan-u. Sen ko'proq inglizga o'xshaysan. Hoy, olib kel. Qo'y shu yerga. Hoy, unga tarjima qil. Bu ichkilikni aynan unga deb Rossiyadan buyurtirganman. Unga yoqadi deb o'ylayman. Это водка из России. Пожалуйста, пейте. Ha-o. Nega ichmayapsan? Voy, ichsang-chi, yoki zahar qo'shib qo'ygan deb o'ylayapsanmi? Marhamat, ich qirol. Sen mantumisan? Bu nima? Men o'z ishimni qildim. Endi seni navbating. Buni qayerdan olding? Voy! Sen axir so'z bergansan. Ular qayerda? Nimalar deb aljirayapsan? Kim uchun ishlaysan? Janob, mahsulotni oldingizmi? Kevin? U tomonga sohib. Mantu, narko nazorat. Sen meni sotding. Boshqa yo'lim bormidi? Aslida men qo'limni kir qildim, seni qo'lingga esa moyda edi. Yo'q, bugundan boshlab men hammani boshqaraman. Seni shunchaki do'poslagandim xolos, lekin endi aniq o'ldiraman. Mantu, sen yo'lning oxiriga yaqin qolding, yaqinda o'lasan. Endi hech bir vazir seni qo'llamaydi, hech kim qutqara olmaydi seni. Agar qutulib qolmoqchi bo'lsang, unda qochib qol, azizim Mantu. G'irt ahmoqsan, Mantu.
Michael, orqa tomonni tekshir. Shoshmanglar. Uni politsiya uchun qoldiramiz. Ildar, Francis. Ortumdan. Uni kim do'pasladi? Yangimi deyman. Uning kimligini va qayerdanligini bilmagandik, sir. Men Tonining to'dasi bilan bog'liqlik joyini ham topolmadik. Ana u murdachi ayolning ismi nima ekan? Anna. Uni mantuvga nima aloqasi bor? O'zim ham tushunmadim. Lekin uning tanasidagi barcha organlari olib tashlangan. Olib tashlangan deganing nimasi? Buyraklar, jigar, ko'z, shoh pardalari. Aniqrog'i qaysi organni sotish mumkin bo'lsa, hammasini olishgan. Mantuq qachondan organ sotishga o'tgan? Bu oxir uning biznesi emas-ku. Ko'ramiz. Kunal nimani aniqlarkin? Qarang, sir. Idish yuvish quvuridan topdim. Yarim granula nima bo'lardi? Ha? Asosiy qismini olib ketishgan-ku. Qora kiyimli yigitning ismi Kabir. Kichkina lombardni boshqaradi. Narkotik moddalar oldi-sotis bilan aloqadorligi aniqlanmadi.
Giyohvand ham emas. Lombard firmasini 2008-yilda ro'yxatdan o'tkazgan. Barcha hujjatlari joyida, lekin bir narsani ajablanyapman. Nimadan? 2009-yilgacha bu yigit haqida hech narsa ma'lum emas. Go'yoki 30 yoshda tug'ilgandek. Menimcha ma'lumotlar saqlaydigan bazangni o'chirganing ma'qul. Go'ani tozalaganingdan ko'ra. Yanada aniqlashtir va Kabirning Mantu bilan qanday aloqasi borligini top. Xo'p bo'ladi, janob. Uni ko'rishing bilan qotib qolding. Demak, uni avvaldan tanigansan. Yuragi urayotganida uning ko'zlarini o'yib olishgan. Bosh suyagini yorishayotganda ham u tirik bo'lgan. O'zingni oppoq ko'rsatib sukunat qiroli bo'lmoqchimisan deyman. Aniq o'lib ketasan. Kechirasiz, sohib. Men ertalabdan beri hech narsa yemagandim. Siz uchun ruscha sendvich buyuraymi? Yoki musht yeganingiz ma'qulmi? Demak, musht yeysiz. Nega onlayn hujjatlaringda ham maxfiy kodlar o'rnatilgan? Nima bo'ldi? Uning birorta ham hujjatini buzib kira olmayapman. Bu yerda mantuq haqida ma'lumotlar bor. Dilipga yuborarsiz. Kerakli bo'yoqlarim yo'qligi uchun unchalik ham chiroyli chiqmadi. Manavini olishingiz mumkin. Bu men uchun qadrli yomonliklardan saqlaydi. Janob. Qo'y, men senga zo'rsan-ku. Hali qamalishga ulgurmay turib davlat hisobidan ovqatlanyapsan-a? Ol. Kechirasiz. Qo'lim kishalangan bo'lsa qanday yeyman? Oshqozoning gapirishga majbur qildimi deyman. Hoy, ko'rdingmi? Oxiri gapirdimi? Ha? Ol, yeyaver. Bemalol ovqatlanib ol, keyin esa bemalol aybingni tan olaverasan. Kishani yeching. Taram, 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 taram. Dadan tin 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 dadan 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 uy ah uy yo xudoyim o'takam yorlay dedi-ku ha yo tangram sir biz izlagan aloqa mana bu futbol deganlari nega bunchalik semizligini endi tushunib yetdim hech qayerdan mantuni topolmagan Alo. Alo, Frens. Kim bu? Rus tarjimoni. Men bor yo'g'i ovqatlanishni so'ragandim. Hamkasbim Frensis qani? Go'shakni unga ber. Nega menga baqiryapsiz? Men nima qildim? Soat 19:25 da Frenki kishanni yechib xato qilgan. Ushlanglar uni. Ohoy! Voy. 19:37. da hammani 4 daqiqadayoq do'pposlab mantu haqida yig'ilgan hujjatlarni olib chiqib ketgan. Frankining bo'yni sinibdi. Oldi tishlarining ikkitasi singan. Endi esa Franki va uning 7 yashar o'g'li bir xil kulishyapti. Shunaqa gaplar. Bu kabi kuchli va shafqatsiz yigit ekan. Kamiga uning hujjatlari tashqi razvedka yoki maxsus xizmatlar bo'limi tomonidan maxfiylashtirilgan. Buni qanday tushunish mumkin? Faqat muammolarni sanab o'tiraverasanmi? Bir yechim ham topdim.
Sir esingizdami? Bush prezidentligida Haydarobodlik bolakay unga tahdid qilib xabar yuborgan edi. Biz ham xuddi shunaqasini Kabirning nomidan jo'natamiz. Amerikaliklar uning kimligini aniqlashga urinishadi. So'rovnoma kelish bilan surishtiruv boshlanadi. IP shu yerdan bo'lgani uchun politsiyaning ishni tekshirayotganidan foydalanib, biz ham unga bog'lanib olamiz. Oq uyga Kabir ahvolatdan. Xo'sh, yuboraymi yoki yo'qmi? Kattagina ishkal chiqishi mumkin. Prezidentga xat. Seni o'ldiraman. Buni unutib bo'larmidi? Meni aybim yo'q. Buning barchasi Annaning rejasi edi. U meni yo'ldan urdi. Iltimos, meni qo'yib yuboringlar. Iltimos. Siz hindlar boshimizga bitgan balo bo'ldilaring. Ablahlar! Qo'limizga tushdingmi? Bor gapni yashirmay aytishing kerak. Keyin esa do'pposlash, ogohlantirish, uyingdan to New Delhigacha qoning to'kilishi. Xullas, muammoing ko'payadi. Nega shuncha ishdan avval haqiqatni aytishni xohlamayapsan? Men haqiqatni aytyapman. Biz ikkimiz, men va Anna naqd 2 kilogram geroinni o'g'irladinglar. Qoyilmaqom. Menga yoqdi. Yoqimtoy degani kim? U axir seni qutqardi-ku. Qanaqa yoqimtoy? Hozir aytib beraman. Ikkigacha sana. Men uni tanimayman. Rostdan ham tanimayman. Bir. Faqat meni o'ldirmang. Iltimos, kechiring. Ikki. O'tinaman, faqat o'ldirmay meni. O'tinaman, tanimayman. Uch. U aldadi. Yur, ovqatingiz. Jinni bo'lganmisiz? Axir qo'rqib ketdim-ku. Ogohlantirib qo'ysangiz bo'lardi-ku, aka. Voy. Tur. Yoqimtoy meni dog'da qoldirdi. U kim o'zi? Nega yordamchilarni chaqirmadingiz? Qo'yaver. Endi nima farqi bor? Axir butun Goa qo'l ostimizda-ku. Bu tomonga yur. Oyim qayerda? U ichkarida. Kir. Iltimos, eshikni oching. Iltimos, o'tinib so'rayman, meni qo'yib yuboring. Eshikni oching, iltimos. Qizchadan xabar bormi? Yo'q, hozir hamma mantuni izlash bilan ovora. Eshitaman. Uni topdim. Yoshi 30da, 70 marta qotillik qilgan. Bizning yigitlarga nega rahim qilganiga hayronman. Faqat qo'l oyoqlarini sindirish bilan kifoyalangan. U hech bir ishni yarim yo'lda qoldirib ketmaydi. Shafqatsiz qotil, xini yorganlardan.
haqiqiy jangchi. Maxsus josus. Kabir ahvolat. Uning laqabi Rocky. Mantu. Bechoragina mantu. O'sha kuni nima deganding? 3 kun ichida yo'qolgan geroinni topib kelasan. Aks holda seni ham, ukayni ham buyraklaringizni sug'urib olaman va sotib yuboraman deganmiding? Lekin organ oldi sotisi bilan men shug'ullanaman. Kevin, xohlasang, meni hamma ishimni o'zingga olishing mumkin. Bor pulimni ham. Senga metafetaminning haqiqiy tarkibi sirrini aytaman. Ishonaver, savdomiz gullab yashnaydi. Trillionlab pul topamiz hali. Shunaqa degin. Matematik. O'sha kuni ham qandaydir matematik amallar bajargandingmi? Ha, mamlakatimizda 10 millionga yaqin aholi marixuana chekadi. Bu men emas, hukumat aniqlagan ko'rsatkich. Endi esa men aniqlagan ko'rsatkichni eshit. Hindistonda kuniga 150 tagacha odam yo'qoladi. Ularni hech qayerdan topa olmaymiz. Ulardan 10 tasida meni qo'lim bor. Bir oyda bu raqam 300 taga yetadi. Bir yilda esa 3600 ga yaqin. Bu esa 7000 dan ortiq buyrak degani. Agar har birini 400 mingdan sotadigan bo'lsam, yiliga 2 milliard 800 million. Tushundingmi? Matematik. O'sha kuni nima qilganding? Kevin nima qilib qo'yding? Kevin sen unaqasan, Kevin sen bunaqasan. Kevin, Kevin, Kevin. O'sha kuni mana shunday qilib boshimga urganmiding? Ketma-ketiga? Endi tushundingmi? O'shanda mana bunday qilmaganingda edi, balki bugun men ham mana bunday qilmasmidim. Ikkala buyragingni ham sug'urib olaman va uni arzon garovga sotib yuboraman. Seni esa tirik qoldiraman. Keyin qanchaga sotganimni o'zingga aytaman. Undan so'ng ikkala ko'zingni sug'urib olaman va ularni ham sotaman. Shunda ham tirik qolasan. Kelib ko'zlaringni qanchaga sotilganini aytaman. Ana o'shandagina matematikani kim ko'proq yaxshi ko'rishini tushunib yetasan. Mantu. Bizning tentak mantuyimiz. Bu kabir ahvolat. Bizda u haqida haligacha to'liq ma'lumot yo'q. U harbiy agentlikning tashqi ishlar bo'yicha josusi bo'lgan. 2000-yildan 2006-yilgacha uning ishtirokidagi bir nechta operatsiyalar uning sharofati bilan muvaffaqiyatli yakunlangan. 2006-yildan 2008-yilgacha esa maxsus tayyorgarlik bo'linmasiga yo'naltirilgan. U yerda esa boshqaruv sohasi hamda tashqi ishlar razvedkasi bo'yicha anchagina bilim olgan. Qara, sen uchun kafil bo'ladigan odam keldi. Rahmat de unga. Bo'la qol. U foizlarni to'lay olmayapti. U suiqasd va maxsus qotillik borasida Kidney Pinduda mohirona darslar olgan. Xo'sh, aynan qancha to'lay olasan? Buni kimga sotganding? Menimcha adashding. Biz qarzga beramiz. Telefon sotmaymiz. Javob bersang, do'poslamayman. Yo'q. Rosa qo'rqib ketdim-ku.
Tayyorgarlik shunchalik kuchli ediki, mudofa vazirligidagi bir ikkita byurokratlar dasturni ko'rgach qo'rquvdan gung bo'lib qolishdi. Mana senga. Oy, kechir. Biz rostdan ham telefon sotamiz. U bittada 15 ta telefon sotib olgandi. U buyrak oldi sotishi bilan shug'ullanadi. Tasdiqlangan hisobotlarga qaraganda 2008-yilda u avtohalokatga uchragan. Kasalxonadan chiqqanidan so'ng u haqda hech qanday xabar chiqmagan. Unda tanasida o'q izlari qayerdan paydo bo'ldi? Xuddi shunday. U ikkinchi yo'lovchi kabi davlat kasalxonasiga emas, harbiy gospitalga yuborilgan. Harbiy jarrohning hisobotiga ko'ra u yaralangan, halokatga uchramagan. U odam kim ekan? Eshitaman. Qayerdasiz, janob? Bu yer onlayn do'kon emas. O'zingiz kelishingiz kerak. Sport zal va sog'lom ovqatlanish kurslariga qayta yozdira olmaymiz. Biror narsa o'ylab toparmiz, kelavering. Kelsangiz zo'r bo'lardi. Muhimi bu yerda puldan tortib hamma narsagacha bor. Aniqmi? Sen aytgan odamning manzilini aytsam, daftarchamni qaytarasanmi? Ha. Qayerdaligini aytsang bas. Xo'p, xo'p. Aytaman. Ha, u eshikdan kirib keldi. Ofisimni ostin-ustun qildi. Yigitlarimni kaltakladi. Mana uni to'pponchasi. Alo, sir. U bu yerdagilarni ham do'pposlabdi. Keyin esa organ olib sotarlar haqida surishtiribdi. Ikkala telefoni ham tungi klubni ko'rsatyapti. Bu yerga birinchi kelishingmi? Bu yerda ofatijonlar talaygina. Hindlar, chetelliklar. Lekin oxirgi vaqtlarda hammasi bir-biriga o'xshab ketgan. Ba'zan juda go'zal, ba'zida esa aksincha. Ertalab ko'rsang, qo'rqib ketasan. Akajon! Uka! Pochtachi keldi-ya? Ehtiyot bo'l. Ming la'nat. Janob, jinnirsin, qornim og'rib, bir oyog'im shu yerda bo'lib qoldi. Bu rafiqaymi? Ha. Gap muhabbat haqida ketsa, chegirma qilib bermayman. Hmm? Nega terlab ketding? Hayajonlanyapman, janob. O'zingni bos. Senga o'zim aytib beraman. Alo? Ha, qo'l yuvish xonasidaman. Yolg'iz emasmisan? Ha. Kim? Do'stim, qanaqa do'sting? Kim u? Senga kim kerak? Oy, janob, janob, bu o'sha, aniq o'sha. Rahmat, rahmat. Men xatolarni faqat bir martagina kechiraman. Naomi qayerda? Aytmayman. Uni kimga sotding? Karla xolaga. U kim? Kevin va Luki bilishadi, ularning mijozi. Osiniyim. Thank you.
Lifti meni hayron qoldirding, yoqimtoyi. Axir qamoqda bo'lishing kerak edi-ku. Nega Naomining onasini o'ldirding? Uni sen o'ldirding. Sen buyurtmani yetkazib berding, yetkazib berishga o'zing rozi bo'lding. Naomiga ham shunday qildingmi? Yo'q. Hozircha uning organlarini hech kim so'ramadi. Bolalar organi bozorda so'ralmaydi ham. Ha, shunday. Lekin ko'zlari. Yoshning ko'zlarga aloqasi bo'lmaydi. Ularni sotib anchagina pullik bo'lishimiz mumkin. Taxminan 5 yillarga qamalsang kerak. 5 yildan so'ng chiqsang, kim biladi, u qay ahvolda qarshingdan chiqarkin. Kimki ertangi kun haqida gapirsa, u ertaga o'lmaydi. Aksincha ertangi kungacha tirik qolmaydi. Kim ertangi kun haqida berilib gapirsa, u aynan bugun o'ladi. Lekin men bugungi kun haqida emas, aksincha hozirgi kun haqida o'ylayman. Jazoini olganingda bilasan. Qanchalik katta xatoga yo'l qo'yganingni. Nima? Sen? Elektron pochtadan yuborgan xating ancha qimmatga tushadi senga. Siz razvedka bo'limidamisiz? Ma'lumotlarni to'plab nima qilarding? Na uni topdingiz, na narko bizneschilarni. Kamiga nazoratxonada kaltak yedinglar. Mantu va uni ham to'oqlari bilan bog'liq ishni topshiringlar va bunga qaytib aralashmang. Hazillashyapsizmi? Muammo bormi? Siz mantu bilan qiziqyapsizmi yo kabir ahvolat bilanmi? Ikkisi bilan emas. Bu ishni biz zimmamizga oldik. O'zimiz surishtiruv o'tkazdik. 4 nafar hamkasbimiz hozir kasalxonada. Uni o'zimiz ushlagandik. Bizga halal beradiganlarni ham ayab o'tirmaymiz. Sen faqat ishni bilasan xolos. Lekin kabirni emas. Yaralangan yo'lbarsni ovlab adashyapsan. Bu qizaloq naqd 25 ming pul yechib olgan. Qora kimning hisobidan? U onasining uchrashib yuradigan yigiti bo'lgan ekan. Endi Kabir ham Naomini izlayapti. Tushuntiribroq gapiring, aynan nima bo'lgandi? Soqolli yigit hammani do'pposladi, keyin esa to'pponchasini chiqardi. Sir, iltimos ularga men hech narsa qilmaganimni ayting. Siz axir menga Kabir Rahvalat? Men komissar Dilip Sungakarman. Yaqinda o'zimni Goa mahkamasida ko'rasan. Lekin avval bir savolimga javob ber. Sen Naomini izlayapsan-a? O'tirik. Bizda kuzatuv kameralari tasvirlari bor. U bir necha soat avval bankomatdan naqd pul yechib olgan. Agar uni ko'rmoqchi bo'lsang, kurash. Kevin va Luki Herrera. O'sha ikkisi meni Mantuning yoniga yuborishganda uni sotish uchun. Anna va Naomining hayoti evaziga. Ular Annani o'ldirishdi. Biladiganlarim shu xolos. Kevinning dilleri kim edi? Advin. Uni top. Butun shaharni qidirib chiq. Butun shaharni? Mayli, shahar bo'lsa shaharda muammo yo'q. Nima qildi? Ular bilan xayrlash. Xayr! Yura qol. Qana xayrlash. Xayr!
Rahmat senga, Naomi. Ko'rdinglarmi? Agar sizlar ham aqlli bola bo'lsangiz, ota-onangizning yoniga ketasizlar. Yur qizim. Agar men ham aqlli qiz bo'lsam, oyimning yoniga olib borasizmi? Janob, nega yuryapsizlar meni? Qalaysan, Advin? Ha? Ko'raychi, sumkangda nima bor ekan? Hech narsa yo'q. Hozir tekshirib ko'ramiz. Janob, rostdan ham hech narsam yo'q, ishoning. Hech narsa yo'q ekan. Ko'ryapsizlarmi? Xaloyiq, bu Goa politsiyasi bechora nogironni xo'rlashlarini qarang. Oy. U yerda ham hech narsa yo'q, sohib. Oy, tovlamachi. Hoziroq mashinaga yugur. Bo'lmasam, shu yerni o'zida o'ldirib tur. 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 Chap oyoq, o'ng oyoq, olg'a. Yur. Meni bulardan xabarim yo'q. Bor yo'g'i narkotik moddalarni olib o'taman. Ko'rganmisan? Oh, ko'zlari juda tanish. Menimcha bu mungi bo'lsa kerak. Mungi? Mungi chumoli degani. Ular sayyohlar va muhojirlardan mahsulotni qabul qilishadi. Ulardan pulni olib boshliqqa topshirishadi. Ularning zimmasiga eng sodda va oson ish topshirilgan. Bozordagi chumolalar o'yinchoqlar orasidan aynan narkotik modda yashiringan mashinachani tanlashadi. Keyin esa o'zlarini sayr qilib yurgandek tutishadi. Kim ham yosh bolalardan shubhalanishi mumkin? Sir, to'g'rimi? Shuning uchun ham chumolalar, ya'ni bolalar ishni ancha yengillashtirishadi. Keyin o'yinchoq bolalar gavjum bo'lgan o'yin maydoniga yetib boradi. Unaqa joylarni tekshirish hech kimning xayoliga ham kelmaydi. O'sha yerda bizning odamimiz o'yinchoqni olib o'rniga narkotik moddani soladi va sumkaga joylaydi. Keyin esa boshqa bolakay borib to'ldirilgan sumkani olib ketadi. Juda oson, ha? Shundan so'ng sumka 3-chi manzilga boradi. Bu yerda esa og'uni olib qolishadi va o'rniga eski poyabzal solib berishadi. Aslida bu poyabzalning ichida mijozning kredit kartasini yashirishadi va shu tizim zanjir kabi takrorlanaveradi. O'yin maydonida esa kredit kartalar birinchi bolaning qo'liga o'tadi. Yo'lning yarmiga yetganda sumkani boshqa bolakay olib ketadi va to'g'ri bankomatga yo'l oladi. Bu vaqtda mijoz politsiyaga kredit kartasi yo'qolganligi haqida murojaat qiladi. Pullarni topib bo'lmaydi, chunki naqd pullar hech qayerda qayd etilmaydi. Buning ustiga 20 yoki 30 ta kredit kartalarining yo'qolishi politsiyaning diqqatini jalb qilish uchun muhim jinoyat hisoblanmaydi. Arizalar turli tumandagi politsiya idoralariga kelib tushgani uchun ham politsiyachilarda bu hech qanday shubha uyg'otmaydi. Hey! Hey, to'xta! Sizlar u tomonda. Qo'lingni ko'tar, bo'la qol. Hoy. To'xta. Hoy. Hoziroq to'xta. Buni ortidan.
To'xta! Hay qizaloq. Mitt qizaloq juda zo'r rol o'ynayaptimi? Aha, yo'qotinglar uni. Sizlar nega to'xtab qoldinglar? Qani ishga kirishinglar-chi? Ay, nimalar bo'lyapti? Voy! U kim? Ha? Voy, oyjon! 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 Alo? Bir soatdan keyin Naomi'ni shu yerga olib kel. Nima uchun? Hey, bu kimning ovozi? Og'ir kunlarida o'z ukangning ovozini tanimay qoldingmi? Agar meni qo'rqitmoqchi bo'layotgan bo'lsang, men seni Akajon! Hey!
Bu bolalar o'lganidan keyin ham azoblanishini kech o'ylab ko'rganmisan? Biz doim hammaga rahmdillik qilganimizni o'zing hech o'ylab ko'rganmisan? Bechora ota-onalarga, boy mijozlarga biz hech kimga yomonlik qilmayapmiz. Hech kimga. Ha, gapimga ishon. Lekin yaxshilik ham qilmayapsizlar. O'limingdan avval bolalardan kechirim so'ra. Yo'q, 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 yo'q. Alo. Yo'q, yo'q, yordam. Kabir. Yordam. Yordam beringlar. Voy, nega jim turibsan? Yo'q. Sizlarni olib ketishadi. Uyga qaytish vaqti keldi. Men oyim qayerda? Xudoning yonida. Aslida tez yordam mashinasini oying yubordi. Sen yaqinda oying bilan uchrashasan, qizim. Menga qara, bolalar qayerdaligini ayt. Xo'sh, mana senlarga. Sen ham gapir. Bolalar qayerda? To'xtaganlaringni ayt. Ularni yaxshilab so'rab qol. Qani bor? Olib ket. Baribir seni gapirtiraman. Yur, yur. Alo. Janob, biz jarrohni tutdik. U bilan qanday aloqang bor? O'sha qizchani deb bu yerga o'lgani keldingmi? Qo'shni o'g'ri qizni bunchalik yaqin olishing arzirmikin? Uning ko'zlari senga aytgandim-ku, anchagina pullik bo'lamiz deb. Ko'rasanmi? Ochib qara. Balki bu ko'zlar senga qarab turgandir.
Seni tanengni ham nimtanim taqlaman. Birorta ham a'zoying sotuvga yaramay qoladi.
Alo, politsiya. Kimdir meni o'ldirmoqchi bo'lyapti. Tezroq kelinglar. Nima? Manzil? Yana qanaqa manzil? Qo'ng'irog'imdan izlab topinglar, izlab topinglar. U yaqinlashyapti, u yonimda. Darrov keldingmi? Iltimos, kerak emas. Yo, quloq sol, senda gapim bor. Politsiya yo'lda. Yo, kerak emas. Yo. Ha? O'ldir meni. Qani o'ldir. O'ldira olasanmi? Lekin qanday o'ldirasan? Zirhlangan mashinadaman. Buni sal qolsa unutay debman. Meni o'ldira olmaysan. Qani o'ldir. O'ldir. Bo'la qol. Kemaysanmi? Mashinam zirhli, o'q o'tkazmaydi. Sen kuchsizsan, hech narsa qila olmaysan. Hozir politsiya keladi va men xatardan qutulaman. Senga nima bo'lishini tomosha qilaman. Keyroq esa sen bilan hisoblashamiz. Nima qilyapsan? Bundan hech bir ish chiqmaydi. Hey, nima qilmoqchisan? Yo'q, aslo. Kerak emas. Yo'q. Hey! Kunal. Labbay sir. İçkariga kirib tekshirib chiq. Nechta jasad va og'u furushlar bor ekan. Xo'p. Ketdik. Francis. Ha sir. Doktor qanaqasiga o'z ko'zini sug'urib olgan bo'lishi mumkin.
Janob deyarli hammasi o'libdi. Qandaydir ikkitasini kasalxonaga olib ketishyapti. Qolganlari esa janob qizaloqni uning yoniga o'tkaz. O'zing esa ularning orqasidan bor. Xo'p bo'ladi. Офицер. Oxirgi ishimni bitirishimga ruxsat berasizmi? Tushunmadim. Bu safar qandaydir qimmatbaho buyumni o'g'irladingmi deyman? O'sha kuni politsiyadan qochishni uddalagandim. Uzr so'rayman. Endi qara. Butun politsiya jamoasi seni tanishimni biladi. Siz kulishni bilasizmi, yoqimtoy? Bu haqda bugungina bildim. Bir muddat yolg'iz yashab tura olasanmi? Meni kuta olasanmi? Meni bir marta bag'ringa bosasanmi? Bir martagina.